Дуслай күчөгө амчыктык. Тинчликти карайлар. Телефонларды өчүрдүк. Бир күн ашы табият коюнда маза кылып. Акими агар бу жой жоккан болсо, эсат өтөмө Драгонский ручей мен алып келем, айтканги уйлап болгон апта 2-та, 3-та, 4-та. Эки уйла. Эми кайтабыз, а? Кайтабыз, блогерибиз күчөйсүн, Рустам блогер дүйнөдө мана блогерлерден эң күчтүүсү ким азыр? Bilmiyorum. Ama Rüstem Özbekistan dünyaya tanıtışta en Rüstem birinci orunda bulsun. Bravo, bravo. Ona vaprosuyla bulsa, çeriz Rüstem, пожалуйста. Bravo, bravo. Hal biz kim? Uyadan çıkıp yana kergadır boramız da? Petergof'a ne vakılaylık? O boramız, Petergof'a boramız. Kuda olasın. Bek sportmenler kılamız ha, Petergof boramız. Ha, uşağıda ötürü kaplaşağımız. Bana moşinler geldi. Hozu, mani mamın olayı sumkanı? Azıqaydı. Leistan gidi ya biz değil mi Leistan? Hani tasurotlar bir yerde. Tasurotlar bir şey zor. Birinci mertte Sankt Petersburg bütün dünyada bulup, bitti Sankt Petersburg'da bulma gerek hem de. Tasurot alo. Ben hazır 7'de finalga çıktı. Şu birinci uçurtta şu nemalar, muhlislarımız gap yok. Şu muhlislerin arganıza atkıken şu ben şu bloggerler ge, sizge kette rahmet. Özümüzde kuyov ge rahmet. Şunu rahmet eken bilen bir ge. Şunlar sana kıllarınız karen kende. Kek bu da Toşkin'de çiğetken de çiğetmiş. Ha, bollar ha. Ha, bollar. Şu kuş kuvvet bilen, şu muhlislerin önemesi bilen, kolla kuvvetlaşı bilen, şu bu yarım galaba da. Bollar da. Hemen hazır keçe keldik. Ormanga ormanlarını körüp bana o damana degen joylarda saunalarga tushib, ha? Saunaga banyalarga, rozalarni, iftorliklarni qilib, iftorliklarni yopib, mana yana qaytib ketyapti ertaga. Qiyin kun final, xudo xolasa inshaalloh Alloh qo'llab-quvvatlasa, muxlislar qo'llab-quvvatlasa yetamiz. Sizga savolda, mana finalga ikkita finalda ikkitasi chiqdi, ha? Lekin ikkovi Tigers komandasidan. Urushadi mi yo'qmi? Urushadi, nima urushmaydi? Ana shu yerda urushadi. Urushadi-da? Ha, o'z navbatida bu ikkalasiga nima Osiyo o'yinlariga nima bo'ladi? Yo'llanma. Ha, yana dalchi prodvigat qilishgan. Osiyo o'yinlariga nima o'sha kim zo'r bo'lsa ketaveradi u yoqqa. Kim zo'r bo'lsa, kim o'shani dokazat qilsa, zo'rligini o'zi yo'sha Osiyo o'yinlariga borish huquqiga, katta huquqiga ega bo'ladi. Ha, bir-biridan xafa bo'lish yo'q. Все по честному. Ringda bir-biriga raqib, ringdan tashqari aka-uka. Tushunaman. Qayerdagi bo'lsam, tamiz finalda deysak, qay nima bo'ladi finalda? O'zimizga ham qiziq. Necha bo'lgan? Bollar olib chiqadi. Ha, olib chiqadi. Biz neytralni qarab turamiz. Bizga qaysi biri yutsa ham o'shani qo'llab-quvvatlaysiz. Bizda nima shunday pozitsiya. Shundan kelasi ham o'zimizniki. Xullas, video qilish ozgina yo'qdan ko'tarilibdi, lekin bu yerda to'g'rilik qildik. Bloggerlarimizga rahmat. Rahmat, rahmat. Bloggerlar kuchaysin. Rahmat sizga ham shunchalik sportchilarni qo'llab-quvvatlayapsiz. Agar sizdan bir ikki ovoz gap gapirsangiz. Boshqa gapirdi. Xudo xohlasa ertaga mana sportchilarimiz omad, yutuqlar bilan yaxshi kuboklarga borsin inshaalloh. Xudo xohlasa mana bugun oxirgi nimamiz finaldan oldingi ujinimiz da mana. Nima? Iftorlik aka. Ha, iftorlik shu. Hozir boramizda dam olamiz, ertaga yaxshilab nastroy qilib 7-ta finalda maksimalni olishga harakat qilamiz. Endi sportda bu. Sport. Hamma yutaman deb chiqadi. Qo'ldan kelguncha olamiz. Men o'ylaymanki, xudo xolasa muxlislar juda xursand bo'ladi. Chunki bitta chempionimiz bor. 56-da baribir
İki de Özbekistanlık düşerdi, bir de çempiyon yiyiz. Bir de bor uca çempiyon ha? Çempiyon bor. Bir de vesikoy kategoride uca çempiyon bor, özümüzü gibi. Kuda kalas, yani 5 de olsak şu bulan 6 da çempiyon bulur. Ya, bana tuylu kınak ya. Yani starşı treneriz ha? Bana takadan ya. Bana şakayın ya, bana trenerlerdi, mehnatı. Ha, mehnatı tufayli mana bularımız. Mana bizde. Olimpiada çempionları, jahon çempionları. Sizge rahmat, ulu grupkamızga katta. Şu sizler bor, hem bana bilip durupti. Şunaka sportsmenler borligini, kelganini. Gavro. Oha. Endi sizlar bir ko'rsa gapiring. Ertangi bo'lsa ne bo'ladi? Xudo xolasa, ertaga finalga chiqsak, endi bizga ikkinchi o'rin yarashmasa kerak. Faqat birinchi o'rin uchun. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Bu endi Messi bilan chiqamiz. Ko'proq urishga harakat qilamiz ertaga. Bu boys вообще эмоциональный bo'ldi oxirgisi. Shunga qanday man yurtdoshlar sizni ko'tarib olishdi. To'g'risi pakka chiqib qoldim undan keyin, boydan keyin. Bunaqa e'tibor, bunaqa nima to'g'rilovni aytsam. Kutmagandim. Bu darajada o'zbek xalqi sportchilarni hurmat qilib yaxshi ko'radi, o'ylamagandim. Rahmat, shunchalik hurmat, shunchalik yaxshi tilaklar uchun. Xudo xolosa, ertaga ham shunaqa chiroyli g'alaba qilib, muxlislarni xursand qilamiz. Xudo xolosa. Rahmat sizga, rahmat. Rahmat, tilaklar. Rahmat aka. Ertangi final haqida ikki og'iz gap gapirsangiz aka. Final haqida gapirsam, final juda ham kuchli bo'ladi, chunki o'sha saralanib hamma kuchlilar chiqdi deb o'ylayman. Endi o'rislarda bitta gap bor. Boksyorov pokazhit rin deydi. U masalan bitta udar ishat qilishi mumkin. Navichokdan mensimasdan chiqsa ham yo boshqa narsa bo'lsa, yutqizishi mumkin. Endi bu yerda hozir hamma liderlar chiqqan. O'ylaymanki, janglar juda ham chiroyli bo'ladi. Rossiya yutadimi, o'zbeklarmi, armiyalar yutadimi, kim yutadi unisini men bilmadim. Lekin biz shu narsadan xursandmizki, biz o'zimiz oldiga qo'yilgan maqsadimizga erishdik. Bolalarimiz uchtalab janglarni o'tkazdi. Bolalarimiz hozir o'zini formasida emas. Bizga bu narsa kerak emas. Biz Osiyo o'yinlaridadir shu narsani sekin oborishimiz kerak. Mana bu yerdan hozir Qozog'istonga uchamiz, Qozog'istondan keyin uyga, uydan keyin Tailandga Kubok Karolaga uchamiz. O'tgan nabirat qilib, keyin yopilib, Xudo xolasa shu Osiyo o'yinlarida bor kuchimizni o'sha yerda ko'rsatishimiz kerak. Osiyo o'yinlarida. Ular hozir bizni o'tayotgan o'zimizni yo'limizdagi shu turnirlar. O'z ustingizda ishlash. O'z ustimizda ishlash. Biz bolalarimizning kamchiligini ko'rib olishimiz kerak, qayerda kamchiligi bor, shuni ustida ishlashimiz kerak. Bizning bolalarimiz 7-tasi finalga yetib kelishi bu juda ham katta. Katta yutuq bu, juda ham katta yutuq. Shuning uchun biz bu narsadan xursandmiz. Kechagi yutkizgan bolalarimiz ham men yutkizdi deb o'ylayman. Ozgina kamchiliklar bor, shu kamchiliklarni ustida ishlaymiz. Va Xudo xolasa O'zbekistonimizga yorug' yuz bilan boramiz va Osiyo o'yinlarida ham O'zbekistonimizning bayrog'ini yuqori ko'taramiz degan umiddaman. Va sizlarga shu fursatdan foydalanib, barcha shu bizlarni qo'llab-quvvatlab, shu o'z vaqtini ayamasdan, o'zini shu ishlarini tashlab kelayotgan shu o'zimiz yurtdoshlarimizga chin yurakdan federatsiyamiz nomidan, Olimpiya qo'mitasi nomidan, sport qo'mitasi nomidan biz katta minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bizga har kuni shu sizlar nima O'zbekiston o'zi va shu ruslar вы деремся, по-моему, в Узбекистане деген гапы өзі жүде ем котты біздегі үйток. Айнықса, ана сізге котты рахмат, шүнчәлі брокерлерді елге қойып, Узбекистанымызданы боларыға, инсонларыға, ярдам беріп, хаммаға қылетген елі үшіл ба? Шу үкеларымызге рахмат, шөттегі шағыртларымызге рахмат, хаммасы бізаны қолы қотылетгенеге. Айнықса, шу роза білден файдаланып, бізге шуна қайым ифтарлығылар қыберетген шу үкеларымызге рахмат. Бір күнен біз халы кегенімізден бері ифтарсыз қойганымыз ек. Бұй ел біз үшін роза жүдейм ажайып келепті. 10 күн Өзбекистанда, 10 күн Россияда, 10 күн Қазақстанда. Бұ жүдейм бізі Аллах томандан ilohim hammamizga ko'proq shu nima deydi duolar savoblar bersin va ichimiz ko'payib o'zbeklar birlashib O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib musulmonlar safi ko'payib va O'zbekistonimiz har doim gullab yashnasin. Prezidentimizga katta rahmat, tepada o'tirgan bizlarni hamma shu boshliqlarimizga katta rahmat, nimaga bizga shu sharoitlarni yaratib berganiga hammasiga tasannollar aytamiz va ularni biz uyaltirib qo'yamiz degan umiddamiz. Rahmat. Sizga ham rahmat aka. Shunchalik yoshlarimiz tayyorlab ringlarda mana shuni olib chiqasiz. Rahmat aka. Adoshingiz. Ne o'tdi turnir? Bugungi butun bo'yimiz yaxshi o'tdi. Hamma biz kechib, sog'ovatimiz joyida bilan ishladim.
juda kuchli bola edi. Ayt o'z nayting, Shahob bilan kelishdinglarmi yoki nastoyashchi urushdinglarmi? Yo'q, haqiqiy urushdinglar, to'g'rimi? Shahob Zoirov bilan revanj bo'ldi, Samangulov bilan. Ha, revanj bo'ldi. Uni oldinga urushga keldilar-da. Endi Shahobning kamchiliklari nimada? Shahobning kamchiliklari yo'q. Shahobning Zoirov gubernatorlikda oldingiz. Birinchi o'rinsiz. Kelajakda jahon olimpiada o'yinlari, Osiyo chempion bo'lib, O'zbekistonning bayrog'ini baland tadiga ko'tarishdi. Yaxshi. Yana nimalar deyolasiz? Mana bugungi shuncha odamlar qo'llab-quvvatlash kelgansizlarni. O'zbekistonlik muxlislarimizga shunday hamma xalqimizga juda ham minnatdorchilik bildiraman. Ularning duolari bilan sudarajaga chiqib chempion bo'lib tarjilarga uzatib, chotda yoramad aytaman. Sizni ham tabriklayman. Mana Razis qissasi juda ham yaxshi rezultat ko'rsatdingiz. Qo'ylar juda ham chiroyli. Sizga omad kelajakda. Xudo xolasa siz ham olimpiada chempionlari bo'lishingiz istab qolamiz. Omad sizga. Molodets. Molodets. Yaxshi o'yin ko'rsatdingiz. Mana Shunqor topdik birdan. Shunqor qanaysiz? Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimi? Yaxshi. Menga intervyu naqa shart emas. Rost o'zingiz ichingizdagini aytib bersangiz. Turnir haqida, o'zimizni yurtdoshlar haqida. Biz bu turnirga ikkinchi marta kelishimiz, bu o'tgan yil kelgan paytimiz, bu bunaqa darajada o'tmagan, bunaqa muxlislar, endi o'zbek muxlislari kam edi. Kam edi. Bu darajadan bahsim kam edi. Bu safar esa juda ko'p bo'ldi. Bu o'zbek muxlislar kelgani uchun kattakon rahmat. Ko'rib juda xursand bo'ldik. Bu musobaqa O'zbekistonda o'tyapti deb o'ylab ham qoldik. Aha. Shu kelganlarga, shu musobaqaga chiqarganlarga shu omad tilaymiz. O'z rezultatlaringizdan davolmaysiz yoki yo'q? Xursandmiz. Xursandsiz. Baribir qiyinchiliklar bo'ldi. Endi yutishni bilgan odam yutqazishdan bilishi kerak. Bilish kerak-a, baribir. Yo'q, yutqizdingiz degani emas bu. Bu har bir sportchini yutqizgani bu yutishiga yana bir savobdir. Sabah ikki yo'l bo'ldi, xudo xolasa yana ikki sabab birinchi yo'l bo'lish uchun ancha harakat mehnat qilamiz. Shunqor do'sa O'zbekistonga kubingiz bu. Hadi, sizga omad. Bu ishingizda bu. Mayli, omad sizga. Ha. 2 kg. Hozir Real Madrid musobaqasi do'sa. Man, ichkaridan video qilishimiz sababi ichkaridagi atmosferani sizlar ko'rsatmoqchiman. Vabchada professionalni kamera u yerda ringni oldin syomka qilyapti. Уважаемые белорусы, а есть ли на стадионе болельщики из Узбекистана? Ну тогда встречайте! Красиво говоря, приглашается представитель Республики Узбекистан из Арио Мадрида! Yeah, all right.
qilib, mayli men sizlar bilan tillarni tengib qoldim. Podarka qildik deymiz ularga. Podarka qildik. Mana o'zimizni shunqorlar. Oxir qarashim. Nodir aka, bo'yinga ham katta rahmat. Xush kelibsiz. Bizga tushib kutib olib kelganlar bayram bo'ldi-da bizga. Tomursam bu o'zbek xalqiga bayram bo'ldi. Bu akamiz vabshe nomradi rahmat. Rahmat.